O'tgan yildan e'tiboran Samarqandga kelayotgan karvonlar sonining ortib borishi tojirlarni shubha va tashvishga solib qo'ygan edi. Ular nuqul yurish boshlanishi haqida o'ylar edilar. Yurish boshlanadigan bo'lsa, bu jang qayerda bo'ladi? Avval bu borada xilvat-xilvatlarda so'zlashar edilar. So'ngra barcha tojirlarning tilidan shu kalom tushmay qoldi. Yurish boshlanadi. Asli har gal yurish boshlanganda tojirlar va karvon boshlar juda sevinar edilar. Temurning bitmas tuganmas g'alabalari Samarqand tojirlarini uzoq yillarga yetgulik mol dunyo bilan boyitib yuborgan edi. O'shin ortidan yo'lga tushgan tojirlar askarlar qo'lga kiritgan o'ljalarni arzon bahoda sotib olib, ularni avval Samarqandda, so'ngra dunyoning turli burchaklarida juda qimmatga sotishlarini savdogarlar yaxshi bilar edilar. Yurish boshlanadi, yurish boshlanadi. Bu fikr Samarqandda ko'chama-ko'cha, bozorma-bozor, uyma-uy kezib yurar, lekin hech kim uning qachon boshlanishi haqida rang demas edi. Odatda bunday yurishlar paytida ko'proq nimalarga talab ortib ketishini tojirlar juda yaxshi bilardilar. Qo'shin Temurning amri bilan yo'lga chiqarkan 18 askar bitta chodir. Har askar ikkita ot, o'q-yog', sadoq, qilich, bigiz, qop, qanor, juvoldiz, belkurak, 10 ta igna, ip va mish. 10 boshlarning har biri bitta chodir, sovut, bitta qilich, o'q, yoy, 5 ta ot, sadoq. 100 boshlarning har biri bitta chodir, 10 ta ot, qilich, sadoq, o'q, yoy, gurzi, qasqon, sovut. 1000 boshlarning har biri bir chodir, soyabon, ko'tara olgani qadar sovut, mizroq, nayza, qilich, o'q, yoy, sadoq olishi lozim edi. Birinchi amir 110 ta ot. Ikkinchi amir 120 ta. Uchinchisi 130 ta. To'rtinchisi 140 ta ot olishi. Amirlar amirining oti esa 300 tadan kam bo'lmasligi kerak edi. Piyodalardan har birining qilichi o'q-yoyi bo'lishi, bundan tashqari ular ko'tara olgunlaricha o'q olishlari, bu o'qlar belgilangan miqdordan kam bo'lmasligi talab etilardi. Temur tuzgan bu tartib qoidalarining bor mas'uliyatini yurish oldidan yuzboshilar, mingboshilar, tumanboshilar yaxshi his etar. Bularning barchasiga katta e'tibor bilan yondashar edilar. Yurish boshlanadigan bo'lsa, ushbu ashyolar bilan birgalikda bug'doy va go'shtga, ot va eshakka talab ham ortib ketar edi. Yomg'irning ezib yog'ishi, ko'chalar loy balchiq bo'lishiga qaramay, atrofda olomon g'ujg'on qaynar edi. Juma kuni bo'lsa-da, bozorga odam sig'masdi. Biroq ko'pchilikning oldi-sotdi qilishga hafsalasi yo'q edi. Mahsun havo go'yo odamlarning kayfiyatiga ham ko'chib o'tgan edi. Orada kezib yurgan mishmishlar, pichir hisrlar tojirlarning qo'lini savdodan sovutib yuborgan edi. Faqat mavsumiy meva-cheva, quritilgan meva, pista bodom, et-betta qatlama pishirib sotadiganlar va choyxonachilarning ishi avj edi. Go'sht bozorida ham savdo yomon ketmayotgan edi. Bozorning 50 yoshlardagi bozor boshisi o'z hujrasiga qamalib, issiq manqal yonida o'janak bo'lib yotar, hech kimni qabul etmasdi. Qabul qilib nima ham derdi? Uning o'zi ham saroydan Temurning kuyovi, Samarqand hokimi, daftarxona mudiri Davudbekdan xabar kutmoqda edi. Bultur bo'lib o'tgan
Kattakon ziyofatda ko'proq ichib, kayfi oshib qolgan Davudbek o'ldiraganicha og'zidan gullab, "Amir o'z nevarasi, Jahongirning o'g'li Pir Muhammadga janub sari yurish uchun hozirlik ko'rishni buyurgani haqidagi sirni ochib qo'ygan edi." O'shanda bozorboshi bu so'zlarga e'tibor bermagan, ketma-ket g'alabalardan so'ng Amir endi Samarqanddan chiqmaydi deb o'ylagandi. Biroq endilikda yurish boshlash uchun uning o'g'illari va nevaralari voyaga yetgan edilar. Bozorboshi teranroq fikrlay olmas, o'ylagani sayin hamma narsa ostin-ustun bo'lib ketardi. Davudbekdan esa hamon biron bir qat'iy qaror ko'rsatma yo'q edi. Bozorboshi basharti yurish boshlanadigan bo'lsa, sandiqlari oltinga to'lajagini hayol qilardi. Xazinasi oltinga to'lgan bo'lsa-da, ko'zlari to'ymasdi. Har holda xabarni kutish lozim edi. Bozorboshi yostiqqa yonboshlab, yonini manqaliga tutganicha shirin xayollarga g'arq bo'lgan edi. Shuning uchun ham eshikning og'zicha chertilishiga javob bermadi. Bu tovushni u manqalda yonayotgan o'tinning chirsillashi deb o'yladi. Eshik qattiqroq qoqilgach, bozorboshi erinib, hafsalasiz qad rostladi. "Kim u meni bezovta etgan?" Sekingina ochilgan eshikdan avval navkarning boshi ko'rindi. So'ng hadikli tovush eshitildi. "Og'a, Shirvondan tojir Oqbobo kelibdi. Huzuringizga kirmoqchi, nima deysiz?" Bozorboshi Shirvon tojiri Oqbobani yaxshi tanirdi. Shirvon shoh Shayx Ibrohim Amir Temurning ittifoqchisi ekanidan ham xabardor edi. Bundan tashqari Amirning barcha tojirlari yaxshi qabul qilinsin va qulay qilib joylashtirilsin degan ko'rsatmasi ham bor edi. Bu amrni ado etmaganlar hatto boshlaridan ham ajrashlari mumkin edi. Binobarin, tojirlarning aksariyatini Amir Temurning o'zi qabul qilardi. Shu bois, bozorboshi o'ylab ham o'tirmay navkarga buyurdi. "Nimani kutib o'tiribsan? Muhtaram mehmonni taklif et." O'zi ham oyoqqa qalqib, ust boshini tartibga soldi. Tojir Oqbobo ichkariga kirgach, bozorboshi yugurib borib, u bilan qo'sh qo'llab ko'rishdi. "Xush kelibsiz, muhtaram Oqbobo. Shirvonshoh Ibrohimning ahvollari nechuk? U yurtlar tinch omonmi? Bu gal Samarqandga qanday mollar keltirdingiz? Bu yerdan nimalar olib ketmoqchisiz?" 40-45 yoshlardagi bu Shirvon tojirining karvoni Moskovdan Dehliga qadar, Samarqanddan Qohiraga qadar qatnardi. Uning o'zi har xil ma'lumot bulog'i, sirlar xazinasi sifatida mashhur edi. Tojir Oqbobo ko'zlarini qiyib bozorboshiga tikildi. Jilmayganicha charm po'stinini yechmasdan u taklif etgan kursiga o'tirdi. Tojir o'ziga berilgan savollar ma'nosini, ya'ni Shirvonshoh unga qanday topshiriq yuklaganini, Amir Temur Shayx Ibrohimga qanaqangi ko'rsatmalar berganini yaxshi bilardi. Ammo hamma narsani tilga chiqarib bo'lmasdi. Bu uning tabiatiga begona edi. Ushbu bozorboshi kim bo'libdiki, uning uchun tojir boshini kundaga qo'ysin. Biroq ma'lumot to'plash uchun ham ba'zi bir fikrlarini bildirishi lozim edi. Shirvonshoh Shayx Ibrohimning ahvoli tuzuk. Amir Temur, Alloh uning umrini uzun qilsin. Soyasida kundan kunga yanada yaxshi bo'lajak. Ulus va mamlakatning ahvoli yaxshi bo'lsa, biz ham Samarqandga karvon tortib kelaveramiz. Bu javob Amirning o'g'li Mironshoh Shirvonning ishlariga ko'p ham aralashib olmaydi degan ma'noni bildirar edi. Zero Shirvonshoh bilan Amir orasidagi munosabatlar yaxshi bo'lib, Shirvonshoh uning eng nufuzli ittifoqchilaridan edi. Bozorboshi ham ilonning yog'ini yalagan inson bo'lib, u qadar chuqur ketmasdanoq shu sodda savollarning javobidan Shirvonda qanaqangi taraddudlar ketayotganini fahmlab olardi. Madomiki taraddudlar ko'rilayotgan ekan, demak, yaqin kunlarda Samarqanddan yurish boshlanishi ehtimoldan xoli emas edi. Uning josuslik maqsadi yo'q edi.
Bozor boshini maroqlantirayotgan narsa oltin kumushlar edi. U hamisha kelib ketadigan kimsalardan ma'lumot olish bilan ish bitkazar, har gal yaxshigina mol-dunyo to'plab olar edi. U tojirning bu yuzaki javobidan jilmayib qo'ydi. Ha, juda yaxshi, juda yaxshi. Iloyo oramizda hamisha shundoq mehr-muruvvat bo'lsin. Darvoqa, sizga mazrat qilishni ham unutibman. Ajoyib ko'k choyimiz bor. Hozirgina damlangan. Oqbobo uning so'zini bo'ldi. Yo'q, yo'q, tashakkur. Karvon saroyda issiqqina suyuq ovqat ichib olgan edim. Sizdan o'tinchim shuki, keltirgan mollarimdan namunalar olib, ularni sotishga ijozat bersangiz. Tojir Oqbobo javob kutib o'tirmasdan qo'lini charm po'stinining ichki cho'ntagiga suqdi. Oltin tanga solingan hamyon chiqarib, og'zini ochdi va bozorboshining oldiga gilam ustiga qo'ydi. Marhamat. Ishimning mushkulligini bilaman. Bu esa sizga yetib ortadi. Tilladan ko'zlari qamashgan bozorboshi darhol hamyonni olib, ichidagilarni sanab ham ko'rmasdan yon boshidagi sandiqchaga bekitdi. Bunday ishlarda birov-birovni alday olmas edi. Ma'qul. Xo'sh, bu safar qanday mollar keltirdingiz? Ajoyib kun, oshlangan teri. Kun, bozorboshi u tovushini lablarini cho'chchaytirgan alfozda cho'zib aytdi va taajjublanib so'radi. Necha tuya? 250 tuya. Bozorboshining ko'zlari soqqasidan chiqqudek olakula bo'lib ketdi. 250 tuya? Shundoq, 250 tuya. Bozorboshining ovozi zo'rg'a chiqdi. Nima qilaman shuncha terini? Bizning bozorda kifoyat qadar teri bor. Ichida esa shubhalar uni aldamaganini, kezib yurgan gap-so'zlar to'g'ri ekanini angladi. Demak, yurish boshlanishi aniq. Zero, tojirlar Samarqandga jang uchun lozim bo'lgan ashyolarni olib kelar edilar. Oqbobo hech narsa bo'lmagan kabi yelka qisdi. Binagina ham buzmay, qaydan bilay, buyurtma berishgan edi, keltirdim dedi. Xo'sh, buning evaziga Shirvonga nima olib ketmoqchisiz? Antiqa ashyolar, tilla kumush buyumlar, chinni idishlar. Xullas, Hazarning naryog'ida nima yaxshi ketsa, hammasidan olaman. Bozorboshi olgan bu ma'lumotlar o'z shubhalarining tasdiq uchun kifoya edi. Endigi asosiy masala saroydan keladigan xabarni kutishdan iborat edi. Shuning uchun ham u tojirdan boshqa hech narsa so'rab o'tirmasdan so'l tomondagi sandiqchadan bir varaq Xitoy qog'ozi va bir muhr oldi. Go'yoki bizning bu suhbatlarimiz shunchaki oddiy suhbatlar degan ma'noda jilmayib qo'yib, Shirvon tojirning savdo qilish uchun ruxsat yozilgan qog'oziga tuxumsimon muhrni bosdi. So'ng qog'ozni barmoqlarida ehtiyotkorona ushlaganicha yuqori ko'tarib, siyoh tezroq qurishi uchun unga puf-puflab ham dam urdi va Oqboboga uzatdi. Oling, og'a, Alloh barokatini bersin. Rizqu nasibangiz mo'l bo'lsin. Tojir bozorboshidan ruxsatnomani olib, yengilgina ko'z yugurtirdi. Siyohi quriganiga ishonch hosil qilgach, buklab ichki cho'ntagiga yashirdi va oyoqqa qalqib minnatdorchilik bildirdi. Alloh sizdan ham rozi bo'lsin, og'a. Hamisha men bu yerga kelganda jamiki mushkullarimni hal etasiz. Shu bois bir istagim borki, bozorbosh oyoqqa qalqib, u bilan bo'yma-bo'y turib qolgani uchun tojir gapini kesdi. Somon ichida ignani ko'radigan bozorboshi nigohidan tojirning qimmatbaho charm po'stinini kanorda qolarmidi. Dunyoning jamiki tijorati Samarqanddan o'tadi, ammo bular bizdan ko'ra qimmatbaho liboslar kiyib yurishadi, deya o'yladi u. Oqbobo uning fikrlarini o'qib turgandek edi. Darvoqa, shuni aytmoqchimanki, og'a, har dafa bu yerga kelganimda menga ko'rsatgan izzat-ikromingizni nazarga olib, sizga bir postni keltirdim. Arzimas bir sovg'a bo'lsa-da, qabul qilishingizni ojizona o'tinib so'rayman. Dahlizda qop ichida turibdi. Buyuring, navkaringiz olib kirsin. Bozorboshi quloqlariga ishonmadi. Bu qadar qimmatbaho hadiyani hatto amirning o'zidan ham olmoq mahol edi. Nechun bu avaragarchilik, og'a? Dedi-da darhol hayajon bilan
navkarini chaqirdi. Hoy, menga qara. Dahlizda mehmonning bir qopi bor ekan. Tezda olib kir. Eshikning yopilishi bilan ochilishi bir bo'ldi. Navkar qopni keltirib, vazirboshining poyiga qo'ydi. Tojir egilib, qopning og'zini ochdi. Qimmatbaho ko'ndan tikilgan pustinni chiqarib, bir ikki silkidi-da, so'ng uni vazirboshining yelkasiga soldi. Bir qadar ortga chekinib tovlanib turgan pustinga boqdi. Buyursin, yaxshi kunlaringizda kiyib yuring. Sizga lob loyiq keldi. Sultonlar kiyadigan pustin. Oq bobo atayin xon so'zini ishlatmadi. Bu yerda xon, amir so'zlari shohdan, sultondan juda yuksak turishini u yaxshi bilardi. Nihoyat bozorboshi tilga kirdi. Alloh umringizga umr bersin. Tojir og'a, qayga qo'l uzatsangiz bo'sh qaytmasin. Tojir oq bobo xayrlashib chiqib ketgach, navkar tag'in eshik qoqdi. Izn so'ramay ichkariga bosh suqdi va og'a, saroydan kishi keldi. Chaqiraymi deb so'radi. Yelkasiga tashlangan postin sevinchidan hali o'tirishga ham joy topa olmayotgan bozorboshi serrayib qoldi va shu ondayoq ichi orziqib ketdi. Yelkasidagi postinni yechish ham xayoliga kelmasdi. Hujrada bu yoqdan bu yoqqa bir ikki odim tashlagach, eshikdan suqilib turgan boshiga qarab qichqirdi. Nimani kutib turibsan? Ahmoq, albatta chaqir, kirsin. Navkarning boshi eshikning ikkala tabaqasi orasidan g'oyib bo'lishi bilanoq, ko'p o'tmay u tag'in lang ochilib saroydan kelgan kishi ichkariga taklif etildi. Bu kimsa Davudbekning navkari edi. U bozorboshiga bir qog'oz tutqazdi-da, izn so'ramasdan chiqib ketdi. Bozorboshi qog'ozni ochib qarashga bir lahza majol topa olmay turdi. Lekin bu bir parcha qog'oz uning kaftlarini lovullab kuydirib yuborayotgandek bo'ldi. So'ng bu harorat uning barmoqlariga, undan butun vujudiga yoyildi. Bu qog'oz go'yo uning taqdirini hal etadigandek edi. Biroq uzoq chidab tura olmay qog'ozni ochdi. Bunda faqat bitta jumla yozilgan edi. Yurish boshlanadi. Hozirligingni ko'r.